Fiqh ahlining majlislari yaxshi vositadir. Yaxshilikning yaxshirog'i unda oshkoradir. Jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi. Ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi. Jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi. Ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi vassalatu vassalamu ala rasulillahi Muhammadin va alihi va sahbihi va man valah va ba'd. Alloh subhanahu va taolodan madad so'rab biz fiqh darsini boshlaymiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid-din." Alloh taolo kimga yaxshilikni xohlasa, uni dinda tushunchali qilib qo'yadi. Alloh taolo hammamizni faqih, tushunchali kishilardan qilsin. Alloh taolo bizni yaratdi o'ziga ibodat qilishlik uchun. Ibodatni faqat Allohga qilishlik va qanday qilishlik. Ikkita savol bor bu yerda. Ibodatni nima uchun qilamiz va qanday qilamiz? Nima uchun ibodat qilishlikni bizga aqida ilmi o'rgatadi va qanday ibodat qilishlikni bizga fiqh o'rgatadi. Demak, biz aqidadan, iymondan gapirganimizda ibodatni nima uchun kimga qilamiz buni o'rganamiz. Lekin fiqh ilmida qanday qilamiz o'sha narsani? Bu fiqh ilmi nihoyat darajada katta bir ilm, katta bir Allohning ne'mati. Bunda Alloh subhanahu va taolo o'zi bizga ko'p ustozlarni nasib qildi. Bularda masalan sahobalar, keyin aimmalar kitoblar yozishdi. Bunda bizga Alloh taologa qanday ibodat qilishligimizni tushuntirdi. Keyin fiqh bu hayotni hamma jabhalariga bog'liq bo'lgan narsa bo'ldi. Masalan, kitabut tahorat, kitabus solat, kitabul haj, kitabuz zakat, kitabul jinoyat, kitabun nikoh, kitabut taloq, hamma kitab adabul qodi, masalan kitabus siyar, hamma boblarda buni aloqador joyi bo'ldi. Madaniy masalalar bo'lsin, ijtimoiy masalalar bo'lsin, hamma masalalarda, jinoyatlar bo'lsin, hammasida. Masalan, bir odam birovning narsasini sindirib qo'ydi, nima qilish kerak? Namozini buzib qo'ydi, nima qilish kerak? Hayz masalalari, nikoh, taloq masalalari juda ko'p. Har kuni muhtoj bo'layotgan narsamiz. Har kuni necha marta bu narsaga muhtoj bo'lamiz. Bir kuni bir kishi kelib turib Imom Shofiydan bir yulduzlar haqida so'ragan ekan. Falon yulduz qachon chiqadi, falon yulduz qanday bo'ladi deganda, bilmadim degan ekan yulduzni. Keyin o'ylab turib, to'xta, sen tahoratni bir odoblarini so'rasa, oddiy narsalarni bilmagan ekan. Sen shu haqda so'ramaysanmi mendan? Kuniga 5 marta muhtoj bo'layotgan narsang. Yulduzga umringda muhtoj bo'lmagan narsang so'rab yurasan. O'zingga eng kerakli bo'lgan narsani so'ramaysanmi dedilar. Xuddi o'shanday biz har kuni muhtoj bo'layotgan narsa bu. Har kuni tahorat qilamiz, har kuni namoz o'qiymiz, ibodat qilamiz. Hajga borayotgan odamlar haj ilmini o'rganishlik kerak bo'ladi. Tijorat qilayotgan odamlar tijorat ilmini o'rganish kerak bo'ladi. Uylanmoqchi bo'lgan kishilar nikoh odoblarini bilish kerak, taloq odoblarini bilish kerak. Tijoratda ribo nima ekanligini, bo'lmasa harom narsaga kirib qoladi kishi. Kim bir narsani bilmasa, o'sha bilmagan narsasi uni ertaga oyog'idan uradi. O'sha uchun biz Alloh taolodan madad so'rab bu darsimizni boshlaymiz. Bugun birinchi dars qilib, fiqh ulamolari odatda ko'proq kitabut tahoratdan boshlashgan. Kitabut tahoratdan. Bu darslikda biz o'zimizga asl qilib shayximiz Shayx Vahid Abdusalomni Bidayatul Mutafaqqih kitobida bir qoidalar tarzida bir fiqh boblariga ajratib yozgan ekanlar. Shuni sharhlab shu asosda olib borishlikka harakat qilamiz. Bu kitob asosan unvonlardan iborat o'zi aslida, qisqa qilib turib fiqhdagi eng asosiy narsalarni bergan. Inshaalloh biz birinchi fiqhga kirish qismi o'laroq buni shunaqa qilib turib tez o'tib ketishga harakat qilamiz. Ko'p ham uni tafsilotlariga, mazhablardagi xiloflarga, rojih marjuh qilishliklarga ko'p kirmaymiz. Chunki birinchi boshlashlikda o'zi hikmat asosiy narsalar bilan tanishib chiqishlik. Shundan kitabut tahoratdan boshlaymiz. Musannif hafizahulloh aytadilar, kitabut tahora, tahorat kitobi deb boshladilarda. Nima uchun kitobut tahorat deb boshladilar? Chunki fuqaholarning odatlari tahoratdan boshlaydilar hamma narsani, kitoblarini. Qaysi kitobni, fiqh kitoblarini oching, kitobut tahoratdan boshlangan. Nega? Chunki inson uchun eng katta vojib bo'lgan narsa namoz. Namozni birinchi o'rinda shartlardan biri tahorat. Tahoratsiz namoz bo'lmaydi. La yaqbalullohu solata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Sizlarning bittalaring agar tahorat sindirsa, tahorat qilmaguncha uni namoz bo'lmaydi dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shuning uchun ham kitabut tahorat deb
tahoratdan boshlandi. Tahorat nimadan qilinadi? Nima bilan qilinadi? Tahorat suv bilan bo'ladi. Iloji yo'q suv haqida gapirishlikdan boshlaymiz gapni. Shunda musannif hafizahulloh suvlar haqida gapirdilar. Aytdilarki, suv 3 xil bo'ladi. Men xohlardimki, shu eshituvchilar qo'lida bir daftari, qalami bo'lsa-da, ozroq bo'lsa ham bir narsalarni yozsa, esda qolishligi yaxshi bo'ladi. Chunki biz ilm eshitishlikdan maqsad o'rganishlik o'zi, Robbimizga ibodat qilishlik. Musannif rahimahulloh aytdilarki, suv necha xil dedilar? Suv 3 xil bo'ladi. Tahur va tohir va najis. Tahur va tohir va najis. Ya'ni arabchada bu tahur degan gap ko'pincha bu istilohlar bizga arab tilida kelganligi uchun ba'zi bir kalimalarda shunday o'zini masalan aytaveramiz, uni keyin sharhlaganimizdan keyin tushunaveramiz nima ma'noda ekanligini. Tahur deganligi bu Alloh subhanahu va taolo suvni yaratgan holatda shu Alloh yaratganday suvlik tabiatida turibdi degani. U suv bilan tahorat qilsa bo'ladi va najosatni ketkizsa bo'ladi. U suv bilan tahorat qilsa va najosatni ketkizsa bo'ladi degan. Bu yomg'ir suvlari, dengiz suvlari, daryo suvlari, quduq suvlari, qor, do'l, mana bu suvlar. Ko'rgan odam buni suv deydi. Ana o'sha suv nima deyiladi? Ma'un tahur deyiladi. Ya'ni suvlik tabiatida turibdi degani. O'zi suvni tabiati 3 xil bo'ladi. Birinchisi tabiati 3 ta. Birinchisi uni rangi, keyin uni hidi, keyin uni ta'mi. Mana shu 3 ta narsa suvlik tabiatida turgan bo'ladi. 3 ta narsada ham turgan bo'lsa, suvlik tabiatida turibdi degani. Agar shu 3 ta tabiatidan bittasiga agar najosat tushib turib o'zgartirsa, masalan najosat tushib suvni 3 ta tabiatidan o'zgartirdi. Mana bu suv najas suv hisoblanadi. Agar suvni hidi o'zgarib ketsa, najosat qo'shilib hidi o'zgarib ketsa yoki rangi o'zgarib ketsa yoki ta'mi o'zgaradigan bo'lsa, suv najas suv hisoblanadi. Demak, o'z-o'zidan biz hozir suvni ikkitasini o'tib oldik. Tahur bilan va najisni. O'rtada tohir qoldi. Ya'ni tahur nima ekan? Tahur degani Alloh yaratganday suv turibdi. U suv bilan tahorat qilsa bo'ladigan suv degani. Tahorat qilsa bo'ladigan. Ya'ni u suv shundayki, Alloh yaratgan 3 ta tabiatidan uchalasidan birortasi ham u najosat aralashmagan, najosat aralashib uni 3 ta tabiatdan bittasini ham ketkizmagan degani. Agarda najosat aralashib suvni 3 ta tabiatidan bittasini o'zgartirib qo'ysa, u arab tilida ma'un najis, ya'ni najosat suv hisoblanadi. Najosat suv hisoblanadi, u bilan tahorat ham qilib bo'lmaydi, u bilan najosatlarni yoki kiyimlarni, boshqa narsalarni yuvib tozalab ham bo'lmaydi. Xo'p, najosat suv aralashgan suv qanday bo'ladi? Buni keyinroqqa qoldiramizda. Tohir suv haqida oldin gapiraylik. Tohir suv degani suvga pok, toza narsa aralashgan, suvdan boshqa narsa aralashib turib, uni suvlik tabiatidan chiqarib qo'ygan degani. Suvlik tabiatidan chiqarishlik uchun biz aytdikki, suvni nechta tabiati bor dedik? 3 ta tabiati. Mana shu 3 ta tabiatdan ikkitasini chiqarsa, suvlik tabiatdan chiqib qoladi. Agar bittasini chiqarsa, suvlik tabiatidan chiqmaydi. Agar najosat aralashib turib bittasidan chiqarsa, suvlik tabiatidan chiqib qoladi. Ammo agar tohir, toza narsa aralashib turib bitta sifatidan chiqarsa, u suvlik tabiatidan chiqmaydi. Misol uchun suvga shakar soldik. Suvga shakar soldik. Shakar u suvni rangini o'zgartirmadi-da, ta'mini o'zgartirdi. Ta'mi o'zgardi. Masalan, ba'zi bir shakarga o'xshagan bir narsalar bor. Suvni ichiga so'rsangiz, suv shirin bo'lib ketadi, lekin rangi, hidi ushtirishtiradi. Mana bu shirin suvga tahorat qilsa bo'ladi, suvlik tabiatidan chiqqan yo'q degani. Agarda ikkita tabiatidan chiqarsa, bu suvlik tabiatidan chiqqan bo'ladi. Masalan, ikkita tabiatidan chiqqanligi, misol uchun suvga choy soldik. Choy ham rangi chiqadi, ham ta'mi chiqadi. Demak, suvni ikkita tabiatidan chiqardi, ham rangidan, ham ta'midan. Demak, u suvlik tabiatidan chiqdi. Choy bilan tahorat qilib bo'lmaydi degani. Choy bilan u tohir deyiladi, lekin tahur deyilmaydi. Masalan, sho'rvani suvi. Sho'rvani suvi rangi o'zgargan, hidi o'zgargan, ta'mi ham o'zgargan. Uchala tabiatdan ham chiqib ketgan. Yoki bo'lmasa, masalan, bir suvlarga daraxtlarning bargi tushib, kuz paytlarida suv sarg'ayib qoladi. O'sha sarg'ayib qolgan suv agarda hidi o'zgarib qolgan bo'lsa, suvlik tabiatdan chiqqan hisoblanadi.
agar hidi o'zgarmagan bo'lsa bitta tabiatidan chiqqan, ya'ni rangi o'zgargan. Rangi o'zgargan suvga tahorat qilsa bo'laveradi. Ammo hidi ham o'zgargan bo'lsa, unda tahorat qilib bo'lmaydi. Ta'mi o'zgarganligi, masalan, dengiz suvi sho'r suv. Sho'r, ta'mi sho'r, lekin hidi va uni rangi suvlik tabiatida turibdi. Demak, bizga yana takror aytaman, tohir, toza narsa aralashib suvni 3 ta tabiatidan 2 tasidan chiqarsa, suv suvlik tabiatidan chiqib ketadi. Bittasidan chiqarsa suvlik tabiatidan chiqmaydi. Tushundingmi shu gapni? Qachon tohir aralashsa, agarda najosat aralashsa, bitta sifatidan o'zgartirsa, u suvlik tabiatidan chiqadi. Agar bitta sifatidan o'zgartirmasa, rojihda u suvlik tabiatidan chiqarmaydi. Suvni bunda fuqaholar ko'pligi va kamligi bilan xiloflashgan. Bunda ikkita mazhab bor. Imom Malik aytganki, suvni ko'pini, kamini ahamiyati yo'q. Bizni qiziqtirayotgan narsa suvni tabiati degan. Suv ko'p bo'ladimi, kam bo'ladimi? Masalan, bir paqir suv turibdi. Bir paqir suvga bir tomchi bavul, masalan, akramakumulloh, bir tomchi najosat tomib ketdi. U suv najosat bo'ladimi, toza hisoblanadimi? Bir tomchi bavul uni rangini ham o'zgartirmadi, hidini ham o'zgartirmadi, ta'mini ham o'zgartirmadi. Demak, u suv tohur hisoblanadi. Tohur, tahorat qilsa bo'ladi, najosatlardan tozalansa bo'ladi. Ammo agar ko'proq suv najosat tomib turib, uni rangini o'zgartirsa yoki hidi yomon hid kelib qolsa, mana bu suv najas suv hisoblanadi. Demak, bizda oldimizda hozir 3 ta suv o'rgandik. Birinchisi ma'un tahur, bu qanaqa suv? Alloh taolo shunday osmondan tushirganday Alloh yaratgan suv, tahorat qilsa bo'ladigan va najosatni ketkizsa bo'ladigan. Ikkinchisi ma'un tohir, unga suvga halol pok narsa aralashib turib, suvdan boshqa narsa aralashib, uni suvlik tabiatidan chiqarib qo'ygan. Masalan, loy aralashdi, suvni rangini o'zgartirib qo'ydi. Keyin uni boshqa nimasini ham umuman oqishligini ham nima qilsa, loyga aylanib qoladi u. Loyqa suv bo'lsa, suvlay turaveradi, rangi boshqa bo'lsa. Lekin uni suyuqligini ham o'zgartirib o'rgandan keyin suvlik tabiatidan chiqarib qo'yadi. Ammo agar najosat suvga aralashsa, suvni 3 ta tabiatidan bittasi o'zgarsa, suv najas bo'ladi. Bu najas suv bilan tahorat qilib bo'lmaydi. Inshaalloh kelasi darsda yana bu darsimizda davomi bor. Alloh taolodan so'raymizki, bu darsimiz Alloh taolo o'zi barakali qilsin. Bizga bilmagan narsalarimizni o'rgatsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk.